oxirgi marta O'zbekistonda tekin narsa tarqatilayotganda yuz bergan bardaklar haqida juda ham ko'pchilik eshitgan bo'lsa kerak. Hozir sizlarga Amerikada, Nyu-Yorkda yashovchi, uyi yo'q, ko'chada uxlaydigan, qorni och odamlar tekin ovqatga qanaqa reaksiya qilishini ko'rsataman. Mana bu o'sha odamlarga beriladigan svежий булочкалар, бейгеллар, свежий yangi pishirilgan. Mana shunaqa food 200 tadan o'sha odamga yetadigan. Hammasi restoranda tayyorlangan, halol mahsulotlardan tayyorlangan ovqat. Hech kimdan qolib ketgan emas. И mana shunaqa qilib konteynerlarga bitta odamga yetadigan qilib hammasini joylab chiqishadi. Tayyor issiq ovqatlar mana shu o'chirda turgan odamlarga beriladi. Uysiz va realni qorni och issiq ovqat sotib olishga puli yo'q. Ba'zilari chegara orqali qochib kelgan yoki boshqa sabablarga ko'ra ko'chada qolgan, kutib turishibdi. Lekin ko'rib turganingizdek, hech kim sakrab trafik ichiga kirib ketmayapti. Hech kim mana bu narsalarni talab tashimayapti. Hamma ularni chaqirishligini kutib, shunaqa o'chirdi, tartib saqlab turishibdi. He is not a believer whose stomach is full while his neighbor goes hungry. Shunisini qorni och paytida qorni to'yib uxlayotgan odam bizadan emas. Muhammad sollallohu alayhi vasallam.